Hurmatli obunachilar, sizlar bilan Amirxon va bugun sizlar bilan FC Mobile o'yinini o'ynaymiz. Va Ryze'ni 4-ranggacha kuchaytirdim va bizada 285 ta bor va bizga yana 300 ta kerak Dumfriesni 4-ranggacha kuchaytirish uchun. Va biz hozir sizlar bilan Scout Lager o'ynaymiz. Scout Lager kirib olaylik. Hop, испытание yo'q ekan, hech nima. Scout Lager, mana рекордсменga kirdik va bu yerda biz manimcha Ko'hruni Trent Alexander Arnoldni qo'yamiz. Qo'ydik, Pol Pogba, Ko'hr. Manimcha Arnold o'rniga Xavi qo'yamiz. Bo'ldi, yaxshi hammasi. Endi o'yinga. Ворота da kim ekan? Ворота da Manuel Neuer. 3-sekund, 4-sekunda, 5, 6, 7. Hozir соперник chiqmadi. Ana chiqdi соперник. Bu Годовщина. Kapitan Manuel Neuer. Yaxshi kapitan. Bizaniki kuchli ekan. Hatto защита o'rni kuchli защита bizada. Chunki bizani sxemamiz boshqacha, o'shanga uchta himoyachi bilan Trent Alexander Arnoldni qo'ydik. Hozir uni bu yoq flangga qo'yib qo'yganmiz. LZga biz PZga qo'yib qo'yishimiz kerak. U yoqda Baresi, mayli. LZ o'ynayveradi. Tezligi yaxshi. Trent Alexander Arnolddan. Va o'ynaymiz. Openda Cristiano. Hop, Pogba, Desire. Pol. Pogba. O'tolmadi Teo Hernandezdan. Desire Due. Jack Grealish, Baresi. Xavi. Uy, zo'rbacham bu kun, lekin Neuerga urish oson emas. Tez boshlanib ketmoqda. Cristiano Ronaldo. Pas, Openda. Save, Iniesta. Yo'q, usholmadi. Lao Chambokunni olib qo'ya olmadi. Pol, Trent. Yaxshi o'ynayapti Trent. Trent, oppa. Lao, Xavi bermoqchi edi. Desiredan podkat. Pele, Trent, Jack. Offside. Offsideli bilan turibdi. Lao. Rafael Lao, Walker. O'tdi shekil. Rafael Lao Ronaldo ko'tara olmayapti. Lushu xalq bermoqda. Desire, Desiredan zarbami? Zarba! Alisson Bakerdan save. Va manimcha bu yerda ko'tardi Lao, Trent. Chambukun Pogbaga. Pogba ko'tardi. Oppa, Lao. Ronaldo, Teo. Ronaldo, Cristiano. Штрафной. Teo Hernandez. Tunshtirish. Chiga ko'tariladi. Yo'q, salbiy oroyi ko'tarilib qo'ydi. Sizdan zorbami? Zorba! Rikoshet vartarni qo'ligami? Ha. Alisson Baker. Baresi, Grealish. Pele olib qo'ydi Peledan. Petit, Petit olib qo'ydi. Xavi katta перехват. Iniesta. Bu yoqda Walker, Walkerdan o'tadimi? O'tdi. Ronaldoga ko'taradimi? Ko'tardi. Bounty'dan ustun bo'la olmadi va Openda. Пока что замена qilmaymiz. Dezire Due juda ham zo'r o'ynar ekan. Pele, Petit, Lucio. U hali 0-0 manimcha. Uy, Dezire sal qolsa перехват qolardi. Подкат. Iniesta yopmoqda. Pol Pogba, Pogba. Kim ko'rdi? Pol Pogba travma olibdi. Lao, Rafael. Rafael Laodan olib qo'ymoqda. Chambukun. Cross Iniesta. Перехват qilolmadi. Birisi yetib olarmikin Jack Grealishga? Uy, tepib bordi. Bu yerda Volker kelmoqda. Trent, подкат chiqmayapti. Chambukundan перехват. Trentdan подкат, Petit ichiga kirdi, Pele, Chambukun. Va gol! Va qanday? Voy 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 voy. Mangalel Petit berdi. Buga qarabdi, sekin Pele berdi Chambukunga. Betdan man yo'q. Himoyachi betdi. Voy, Barresidan xato bo'lgan ekan. Давайте Pol Pogbani almashtirmoqchi ekan, yo'q deymiz. Petit chiqarib olmoqda to'pni outga. Iniesta pas Cristiano. Va nimagadir unga berdi. Men Open'ga bermoqchi edim. Petit, Pele, Chambukun. Bu ham bo'lsa Judga, подкат yaxshi. Hozir gol urish ehtimolimiz bor deb o'ylayman. Pol yaxshi, Pol отказ qildi. Otib yubormoq, qo'li bilan urib yubordi. Успеть qilmas edi уже Manuel Neuer. Успеть qilmas edi. Bekor. Chiqarib yubordi, chiqdi-de, nimaga chiqdi? Orqaga qaytib o'tibdi. Danliga, voy, qiyin o'tar edi. Openda, hop, Ronaldo. Ko'taradimi? Pol Pogbadan yaxshi. Pogba, Trentdan подкат, Rafael Lavo, Lavo, Xavi Pogbaga emas, yo'q, Openda. Lavodan подкат, uy, oy, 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 ikkinchi Trent qo'yib yubormoqda. Rest yaxshi qilib o'ynadi. Desire, Cristiano Ronaldo. Ternansi ko'p Opendagi sariq. Uni Giroudni chiqaramiz. Cristiano Ronaldo. Havas. Ko'tarish aniq edi vaqtni cho'zish uchun. Toni Kroos tepdi. Manuel Neuerga yetib bordi. Hammani tez like tashlab qo'yadi. Qani, ketdik ikkinchi matchga. Xayr, obunachilar, sizlar bilan Amirxon bo'ldi.